Alo. Men Jasurman. Yaxshimisan? Nima bu telefonlar olmaysan o'rta? Yo, hoz efir bo'lsa ham telefon qilishga to'g'ri keldi birov nomeridan. O'zim raqamimdan telefon qilsam ko'tarmaysan. Endi og'ayni bitta gap, qarz o'rtadagi baribir beriladi. Bugun bo'lmasa ertaga berarsan, telefonni olib tur. Telegramga ham kir, 3 kundan beri kirmabsan, odam xavotir oldi. Sendan emas, puldan xavotir oldim zamon. Xo'p, bo'ldi. Begona raqamdan telefonni ko'tarib, biz raqamdan telefonni ko'tarmasang ozgina xafa bo'lamiz endi. Mayli, gap yo'q. Aloqaga chiqasan, ha? Xo'p, rahmat. Va nihoyat Va nihoyat telefonimni telefonni qaytardingiz, olishdi. lekin qoyil qolish kerak, qarz bergandan so'ng sizni raqamingizni ko'tarmaydigan odatlari ham bo'ladi qarz Albatta, albatta. oluvchilarni. Albatta va ishonaman. Ishonaman. Afsuski ishonishga majburman. Menga o'xshaganlar hozir ko'p. O'sha vaqti kelganida qarz bergan, nimadir bergan va bugungi kunda shunchaki u odamning assalomu alaykum degan so'zini eshitishga zor bo'lib yurishibdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, bizni tomosha qilayotgan azizlar. Ana shunday muammolar siz va bizning atrofimizda nihoyatda ko'p. Biz, ya'ni gap chiqdi ijodkorlari ham mana shu sizning murojaatlaringiz asosida ko'p sonli muxlislarimizning talab va takliflariga binoangina ko'rsatuvimizning mavzusi tanlanadi. Bugungi mavzuyimiz ham aynan Jasurbekni qiynayotgan holat bilan hamohang. Albatta, bu muammo juda ko'pchilikni qiynashini aytib o'tdik va bir narsani o'ylab qolamanda, bizdan yoki kimdandir yoki sizdan kimdir kelib qarz so'raganda, o'sha sadaqa bergandan ko'ra qarz berganning savobi ko'proq degan gapni ko'pchiligimiz eshitganmiz. Hozirgi kunda bilasizmi, bu avval qarz berishga shoshil deyishardi. Hozir unaqa bo'lmayapti. Hozir qarzni bergandan keyin ham yaxshilik qilaman deb niyat qilasiz, oxirida o'zingiz tuhmatga qolasiz. Qarz berishdan ehtiyot bo'l degan maqol hozirgi kunga to'g'ri keladi. Azizlar, biz bir soat davomida aynan e'tiboringiz markazida gap chiqdi ijodkorlari va studiyamizga kelgan mutaxassislar bilan birgalikda aynan mana shu mavzu yuzasidan fikrlar almashamiz. Siz to'g'ridan to'g'ri jonli efirni tomosha qilyapsiz. Ekranlaringizda raqamlar ko'rsatilgan. Aynan mana shu muammo sizni ham qiynayotgan bo'lsa yoxud atrofdagilarga befarq bo'lmasangiz, bizga SMS nomalar yo'llasangiz bo'ladi albatta. Bugungi mavzuyimizni alam bilan qarz bermayman deya nomlaganmiz va bugungi mavzu yuzasidan barcha fikr mulohazalarini tinglaymiz. Sizlarga kerakli bo'ladigan kichkinagina maslahatlarimiz bo'ladigan bo'lsa, tinglashingiz, tomosha qilishingiz mumkin. Bir soat davomida siz bilan birgamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Studiyamizga kelgan barcha mutaxassislarimizga erta tongdan o'z vaqtini ayamasdan. Eng muhimi bu xayrli ish, ya'niki dasturimiz orqali kimningdir o'sha muammolariga yechim topa olsak, yoxud qaysidir yaxshi istaklarga turtki bo'la olsak, bu bizning asosiy maqsadlarimizdan biri. Valixo'jakaga yuzlanmoqchiman. Aynan mana shu muammo menimcha sizni ham chetlab o'tmagan va o'z fikrlaringiz bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Qarz degan so'z bu juda og'ir so'z. Endi bu qarzni hamma har xil tushunadi. Bir xilda endi muhtojlikdan oladi. Bir xilda tadbirkorni yuzaman deb oladi. Keladi, shu turib oladi, qarz berib turing, qarz berib turing deb. Berishga berasiz. Olishga kelganda уже yomon, уже yo'q. Avvallari ota-onamizni bilamiz, rahmatli o'tib ketishgan, lekin ushlarni davlarini bilamizki, qarz olganda qarzini davo olib chiqib berishga harakat qilishgan. Ya'ni o'sha paytda o'zingiz bilasizlar, o'sha paytda dollar degan narsa bo'lmagan, valyuta bo'lmagan. O'zimizdan rubl deb bergan taqdirda ham 100 so'mlik rubl olgan bo'lsa, 100 so'mlik rublni qaytargan. Endi 1 so'mlik qila qaytarmagan. Lekin hozirgi paytda odamlar o'rtasida shunda oqibat ko'tarilib ketdiki, qarz olish bu oddiy hol. Qarz olsam bo'ldi, berishni berarman, bir kun topganda berarman deb ketadi. Mana bir misollardan bittasi qarz olganda janoza o'qilmaydi. Lekin hozir qarzdorlarga janoza o'qiladi. Mana bitta misol aytaman sizga. Bir odam kattagina pul qarz olgan, olimdan o'tib qolgan. Bo'lgan narsa bu Toshkent viloyatida. O'tgan paytida qarzni kim bo'yniga oladi deganda na akalar, na farzandlar chiqmagan. Qarz juda katta bo'lgan. Shunda endi bo'lmasa janozani o'qimaymiz deb turgan paytda o'sha qarz bergan odam qarzdan kechdim degan. Kechdim degandan keyin akasi ham chiqqan, bolalari ham davo chiqqan, bo'ynimizga olamiz deb. Lekin shu narsani bilish kerakki, qarz bo'lganda janoza ham o'qilmaydi. U o'qilmaydi degan so'z
yağını özgeyini bilip olasın. Şimdi karz alıştı, az gün oylayıp alıştı ve karz ya. Benimce o şey hazır ki günde karz alıp vaziyetten çıkış gibi olgen urunuş, köpra o şey ruhiyeti de katiyet yok olgen insanlarda köpra uçurası gerek. Karz aladı da tezrak vaziyetten çıkadı ki yine karzın kaytarışı gelgendi, yani başkaça vaziyetki çıkı olgen. Hazır adamlar şunda bu kaldı ki karz agenden ki unge işki ben sen karzini bakarken palancı dendi bunda. Gepleşti, konuştu, hem de soğuk halini konuşmaydı. Kullu adli hal bu kaldı bu. Bundan taşka karz digen söz bitti, pul aldı bir ödesemez. Karz digen söz, devleti aldı diyen karzda buluşu mümkün. Mesela tolu ile bu içi karzda. Bıfkırlı üyelerin kovasız, haşametli uyu iki etajla kurup koyken, köçede yürgenin kovasız, o yeri zırzı da dedi. Halbuki bununla uyuge bağlı tolu ile de karzını karzsız, sivet, gaz, suyla 10 milyon, 15 milyon karz var. Bularni qarz hisoblamaydiganlar ham ko'p ko'ramiz. Bularni qarz hisoblamaydiganlar ham bor. U ko'chada yurishadi, u ularni oldiga yaqinlashib ham bo'lmaydi. Bir marta shu tuman hokimimiz, prokurorimiz bilan birga mahallada yurdik, mana shu qarzni undirish bo'yicha. O'sha paytda bir uyga borsak, svetni cho'chigini istaban uchiga qo'yib qo'yibmiz. Chiqolmaydi deb. Keyin bu yo suvdan, gazdan Xullas xarajatga kirdik 15 million qarz bor. O'sha joyda endi hammasi kesilsin deb buyurib bo'ldi. Xolanki ular o'zlariga to'q oila bo'lsin. To'q o'ziga to'q 2 etajli uchastka. O'zingiz hashamatli uy, u yaqinlashib bo'lmaydi uyiga. 15 million qarz bor. Gazdan, svetdan, suvdan. Svetni uchochiga chiqolmaydi dedi, energetik pitirlab olib chiqib ketdi dedi. Menimcha shuncha pokazatim menimcha Mamınca kazdı. Ondan sonra adli ailelerde şu vaziyatı sonra da gidiyor. Bu adam zıvan kuvattı. Yani bir an işte bu adam zıvan kuvattı dedi. Yeti attı ki ben ertek tola koyamam dedi. Bizden tuman prakolmuş hatta aldılardı. Tolesiz, hazı tolesiz. Bu masaya ertek cavimasından tolesiz dedi. Turp kanışa da koyamadı. Bu oldu şimdi. Halbuki bir adamımız yani adli ortakal akvali var. Ulla da kaz yok. Ulla ilacı bağışı tolesiz. Menimcha aynı bu masala o'sha ruhiyatga bog'liq deb bekorga aytmadik. Ruhshunosimizdan bir eshitaylik, psixologimizdan. Psixologlar bu masalaga qanday oydinlik kiritishadi? Umuman qarz oluvchilarning ruhiyatida bir qanday bir holat bo'ladi? Shunaqa toifadagi bir insonlar bormi, mana qarz olishni yaxshi ko'rishadi, ammo berishga kelganda oldi qochdi, holatlar yuzaga keladi. Olib bermaydiganlar haqida xullas. Demak, bizda birinchi navbatda psixologiya o'zi sufizm bilan birga bir-biriga bog'liq bo'lgan tushuncha. Mutafakkirlarimiz Alisher Navoiylar hammaligi sufizmdan xabardor bo'lgan. Demak, men birinchi sufizm tomonlama yondashmoqchiman. Qarz o'zi nima? Qarz bu hozir sizga berilishi kerak bo'lmagan narsaga Ya'ni hozir sizga nasiba bo'lib turmagan narsaga siz kelajakdan vaqtliroq erishish xohlab qarz olish hisoblanadi. Demak, qarzga majbur bo'lyapsizmi? Demak, bu hozirgi holatda sizga kerak emas. Agarda u kasallik tariqasida operatsiyaga majburligingizdan qarz olish bu muhtojlik deyiladi. Mm-hmm. Lekin siz muhtoj bo'lmay turib ham o'zingiz ehtiyojlaringizni oldinroqdan qilish uchun, ya'ni o'zingizni ehtiyojlaringizni qondirish uchun tezroq harakat qilish va kelajakdan siz o'zingizga qarz qilib olishingiz bu hozirgi nasibingizga demak shukr qilmaslik deyiladi. Demak, biz bandasidan emas, Allohdan so'raganimiz yaxshiroq. Endi qarzni yana bitta tomoni qarz agar sizdan kimdir so'rab keladigan bo'lsa, qo'lingizdan kelgancha yordam qilishingiz mumkin. Ehson sifatida yoki hadya qilib berishingiz mumkin. Lekin uni pulni qaytib keladi deb beradigan bo'lsangiz, u qarz bo'ladi va sizga o'sha insondan bu sufizm ta'limotiga ko'ra, ya'ni o'sha insondan sizga qarz yo'qchiligi bilan qaytib keladi. Ya'ni undagi muhtojlik bilan qarz o'tar ekan. Ya'ni sizga u tushuntirib bermoqchi bo'lganim, qarz bu faqat nima deydi, har bekordan bekorga foiz qo'yish, misol uchun kimlagadir qarz berib, ustiga foiz qo'yiladi, bu esa bizda harom deb qaraladi. Demak, bularning hammasi qarzni inkor etadi. Ya'ni dinimiz tomonlama ham, psixologiya, sufizm tomonlama ham qarzni biz inkor qilamiz. Endi qanaqa odamlar qarzga ko'p uchraydi? Demak, ishtahasi zo'r odamlar deb aytsam bo'ladi birinchi navbatda, chunki agar muhtoj bo'lmay turib o'zining ehtiyojlarini qondirish uchun
olinadigan qarz bu ishtahasi zo'r odamlar deyiladi. Ya'ni nafs bilan bog'liq. Nafs bilan bog'liq, albatta nafs bilan bog'liq. Endi yana bittasi, bir marta qarz olgan odam bu narsani ta'mini totgandan keyin aytadi-ku, biron bir narsani bir marta qilib ko'radi, ikkinchi marta ham qiladi va uchinchisi bu odatga aylanadi. Demak, birinchi safar u muhtojlikdan qarz olgan bo'lsa, keyingi safar ham qarz olib tezroq shu muammoni hal qilishga kirishadi. Ya'ni hozir o'zini qiynagisi kelmaydi, aqlan, ruhan o'ylagisi kelmaydi yoki jismonan o'zini qiynagisi kelmaydi. Imkoniyat yetsa ham qiynalib o'zi topkisi kelmaydi deganlar. Topkisi kelmaydi va muammoni tezroq hal qilish uchun, ya'ni buni iroda sustligi desak ham bo'ladi, irodasizlik desak ham bo'ladi va shuni tezroq hal qilish uchun qarz oladi. Demak, psixologiya tomonidan bu har qanaqa ish, har qanaqa bizadagi fazilat bo'ladim, illat bo'ladim, bu odat tusiga aylanishi, bu 1-2 marta qaytar. Shuning uchun iloji boricha biron bir xatoni qilgandan keyin qaytarib qilmaslik. Har bir inson xato qilishga haqqi bor, faqatgina o'sha xatoni takrorlamaslik, xulosa chiqazishga mana shu narsa o'zida kuch topa olsa. Xatolarning eng kattasi bu. Mikrofonni olsangiz. Hozir bilan shu so'zlarimdan bir narsani ayting. Bizga kichkinalik paytimiz endi yoshlik paytida. Og'aymdan bir sum oladi endi u paytda bir sum qotib turdi. Keyin uyda gapdan gap chiqib shu bir sum oluvdim qarzim boshini berishim kerak deganda otam meni vassavalaganlar. Ikkinchi marta bobodan qarz olish o'rganmagan. Mana shu odatlar ham qolib ketdi dedi. Mana uje biz kaltani yeganmiz yaxshilar, mana ikkinchi marta ikki kunda qarzim so'ramaymiz. Demak, tarbiyada bunga ahamiyatli bo'lish kerak. Muhtoj bo'lsak, iloji boricha harakat qilamiz, o'zimiz chiqib ketish. Shuning uchun tarbiyada ham bog'liq bu narsa. Rahmat. O'sha xatolarning eng kattasi bu o'sha xatolarni qayta sodir etishdir degan fikrga keldik yuqorida. Doniyor aka Yusuf bugun studiyamizga mana kechikibroq keldilar. Albatta, deputatlar o'sha xalq orasida bo'lishadi. Bunday holatlar yuzaga kelgan insonlar, ya'ni sizga murojaat qilganlar ko'p bo'lsa kerak. Umuman, qarz berishga, olishga, qaytarishga munosabatingiz o'zi qanday amalga oshiriladi shu jarayon sizningcha? Endi umumiy aytadigan bo'lsak, umuman qarz berish bu yaxshi narsa. Masalan, birovni mushkulini oson qiladigan bo'lsa va shu ikkinchi taraf ehtiyojmand bo'lib turgan bir vaqtda bu narsa bir to'g'ri odatiy hol, lekin buni agar vaqtida qaytariladigan bo'lsa, o'rtadagi o'sha savob bo'ladi, bergan odamga albatta bu savobi bor. Xoq u foizga bersin, kelishuv asosida bo'ladigan bo'lsa, bilmadim qanchalik savobliligini, lekin birovni baribir mushkulini oson qilib turadi. Agar u rozi bo'lib shu narsani oladigan bo'lsa, bu meni nazarimda. Lekin shunday holatlar bo'ladiki, bu ko'p marotaba murojaat qilishadi. Endi buni sud tartibida hal qilinglar yoki bir kelishuv asosida borib murosa qilib olishga harakat qiling degan bir tushuntirishlarni beraman. Olgandan keyin qaytarish xayolga kelmaydi yoki vaqtida qaytara olmaydi-da. Shunaqa holatlar juda ham ko'p bo'ladi. Xuddi qarz bergan odam aybdordek uni eshigini tegida termuladi yoki ko'rganda yo telefon orqali faqatgina undan olish harakatida. Shunaqa odamlar borki, olishga oladi. Agarda bu lafzga ishonib, shunchaki qaysi bir tanishini o'rtaga turgani hisobidan berib yuboradigan bo'lsa, bu so'ralgan miqdordagi pulni. Keyin yozuv chizuv qilmagan bo'lsa, bu narsani mendan talab qilyapti deb tuhmatgacha olib borib, juda bir janjalli vaziyatlarga aylanib ketadi. Savob ilinjida bo'lgan qarz berayotgan odam yozuv chizuv qilmaydi menimcha ko'p holatda. Ishonch orqali beriladi. Albatta, xuddi shunday bo'ladi. Hattoki avtomobilini, mashinasini sotib o'rtaga turgan odam, hali bir bizda maqol borku, o'rtada turgan kafansi ketadigan. Shu o'rtaga turib, yaxshi odam, ozgina qiynalib qolgandi, mayli qaytaradi menimcha vaqtida, men ko'rganman buni, yomonligini hech sezmaganman deb o'rtaga turib qarz olib bergan odamlar kuygan joyi bor. Keladi, senga ishongandim, sen berib turgan yaxshi odamni aytganding deganda, haligi odam pul bermaydimi? Buni eshigin tegida turib olgandan keyin, hattoki mashinamni sotib to'ladim degan bir odamlar bor, shu bizi o'zimiz oramizda, hamkasblarimiz orasida ham xuddi shunaqa vaziyatga tushib qolgan odamlar bor. Bu eng og'riqli hozirgi kundagi ishlardan bittasi-da. Demak, qarz oldi berdisi qilayotganda, ayniqsa pul berayotgan odam nimalarga e'tibor berish kerak va mana yuzing ko'zing demasdan o'sha yozuv chizuv qilishi kerakmi, nima deb o'ylaysiz? Kerak bo'lsa aka-ukalar, qarindoshlar, ota-bolalar hozir shu yozib olishyapti. To'g'risi-da, bor shunday holatlar. Aka-uka ishonmaydi, hozir hech kimga o'zingdan boshqaga ishonma degan aqidaga amal qilishadi. Nima sabab deb o'ylaysiz? Faqat o'sha oqibatning ko'tarilganimi yoxud insonlarning o'zi sababchimi shu? Insonlarning o'zi sababchi, oqibat emas bu yerda. Masalan, u oqibat qilib, u insoniylik jihatdan beradi shuni. Yaqinigadir, beganiga ham hattoki ishonib beradi, lekin oqibatni yoki ishonchi yo'qolishi nimadan kelib chiqadi? Shu ikkinchi tarafni, shu bevosita shu lafziga yoki bir qoidaga yoki bir insof jihatdan chiqib ketganga borib taqaladi. Shuning uchun
Hozir aka-uka ham bir-biriga yozuv-chizuv bilan beryapti. Har qanaqa miqdordagi pulini. Bo'lmasa aytaman-u, pulimni so'rab xuddi u aybdor odamdek eshigiga borib termiladi. Bu janjalli bu ancha yillardan beri bunaqa narsalar bordi. U qadimda balki bo'lmagandir, odamlarda insof, diyonat mana yetishganda juda bir joyida bo'lgan. Oxirgi paytda qarzdor odam hech narsa o'ylamasdan shunaqa holatlar borki, juda bir og'riqli holat. Qarz oladi, qarzga kirib ketaveradi. Uni to'lash uchun nariga birinchi odam keladi, qarzini berganda, bu ikkinchidan oladi, ikkinchisidan olib buni yoforadi. Ikkinchidan navbat keladi, uchinchi to'rtinchi. Bu marketingning o'zbekcha ko'rinishi. Ha, xuddi hali aytadi-ku, birovning to'pisini birovga kiyizish degandek, bir-biriga qarzini olib, o'zi qanaqa qilib qarzga kirib ketganini bilmay qoladi. U summa katalashib boraveradi, foiz tug'adimi yo boshqami, kattaroq miqdorda oladi deb, bu ishimni bitiraman, ana uni qarzdan qutulaman degan maqsadda qarz qarzga yetilab ketaveradi. Endi qanchalik bir munosabatlari, masalan, to'g'ri uni huquqiy munosabatlari bor. Yuridik munosabatlari bor. Yaxshi, mana shu joyda eslatdingiz. Mana shu joyda yaxshi eslatdingiz. Endi huquqshunosimizdan fikr olishimiz kerak. Sababi huquqshunos baribir o'sha qonun bo'yicha konkret xulosalarni, yo'nalishlarni bera oladi. Albatta, bir narsa aytamanki, qarz munosabatiga kirish bu fuqarolik huquqiy munosabat. Bu qonunchiligimizda qat'iy belgilab qo'yilgan talablar, normalar mavjud. Ya'ni kim bir shaxs ikkinchi shaxsga ma'lum bir miqdordagi haq yoki miqdori berayotganda endi so'ralardiki, barcha harakatlarni notarial harakat bilan, notarial tartibda amalga oshirish. Lekin bunday notarial harakat amalga oshirilmasdan hech bo'lmasa oddiy qog'oz shaklida o'sha qog'ozga, ruchkada ma'lum bir summadagi haqni olganligini va o'sha haqni ma'lum bir vaqtda qaytarish majburiyatini olganligi bilan bog'liq tegishli yozuvlarni o'zaro qilib qo'yilsa, ertaga har xil o'rtadagi gap-so'zlar yoki ortiqcha munosabatlarni yo'qqa chiqaradi. A buni ham tan olmaydiganlar bor-ku? Yo'q, buni tan olmaydigan holatini qonunchilik yo'li bilan buni aniqlash hech qiyinchilik joyi yo'q. Bu yerda kerak bo'lsa xatshunoslik ekspertizalari bor. Bir xil holatlar bo'ladiki, o'sha meni yozmaganman bu tilxatni yoki boshqa fikrlarni bildiradigan bo'lsa tegishli bu mening imzoim emas. Ha, bu tegishli sudga o'sha xatshunoslik ekspertizalari bor. Ekspertiza yo'li bilan bu tilxatni o'sha shaxs yozgan yoki yozmaganligi, imzo uniki yoki uniki emasligini aniqlash bu qiyinchilikni tug'dirmaydi. Demak, hozir dalil sifatida o'tishi uchun shunchaki qo'lda yozilsa kifoya. Uni yuridik notarial tasdiqlash shart emas. Endi huquqshunos sifatida notarial tartibda tasdiqlanishini men so'rab qolardim, chunki bu rasmiy davlat idorasida deyman, o'sha tegishli tartibda ro'yxatdan o'tkazilgan holda bo'lsa, bu nur ustiga alon nur bo'lardi. Lekin siz boyagi aytgandek, meni imzoyim emas yoki meni yozmaganman degan so'zlarni oldini olishga qilinadi notarial harakat. Agarda yo'q, imkoniyat bo'lmagan holatlarda o'sha qo'l yozma shaklidagi tilxatlar ham o'taveradi. Va yana bir savol, aynan mana shunday holatda o'sha qarz olgan insonni qarzini qaytarish o'sha muddatidan o'tib ketsa, qarzni qaytargisi kelmasa, bunday holatlarda qonunan qanday undiriladi o'sha qarzlar? Mol-mulkidanmi yoxud qanday? Buni hozir men aytib o'tganimdek, o'sha tilxatlarda imkon darajasida qarzni qaytarish muddatlari ham ko'rsatilishi kerak. Nima uchun? Ertaga qarz beruvchi mana endi qaytargin deb so'raydigan muddati bo'lishi kerakda o'sha tilxatda ham. O'sha muddat agarda o'tib ketadigan bo'lsa, tegishli o'sha belgilangan vaqtda qarzni qaytarmasa, o'sha qarz beruvchimizga bevosita fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarga da'vo ariza bilan murojaat qilish mumkin. Sudlar tomonidan da'vo ariza atroflicha taraflar ishtirokida ko'rib chiqib, qarz olgan shaxs qarzni qaytarganligini isbotlab bera olmasa, bu sud tartibida undirib beriladi. Bu xalqaro qaror chiqariladi, bu kelgusida majburiy ijro byurosiga taqdim etiladi. Majburiy ijro esa uni agarda nomidagi mol mulklari bilamizmi yoki uyida bo'lgan, sotilishi mumkin bo'lgan mol mulklarni xatlab, qarzni qoplashga yetarli bo'lgan, o'shalarni qarzlab, xatlab sotuvga chiqarib, qarzlarni qoplab beradi. Shu o'rinda muxlislarimizdan bizga to'g'ridan-to'g'ri savol kelib tushdi. Menimcha hamma uchun qiziq bo'lsa kerak, chunki hammamiz hayotimizda qarz berganmiz, qarz olganmiz, kuyganlar ko'p. Aynan mana shu qarz bergan holatda yozdirib olganman, ammo u hozir imzosini, yozgan xatini tan olmayapti. Bunday holatda qayerga murojaat qilishim kerak? Kim isbotlab beradi uning yozganini deganlar? Bunday holatda fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarga da'vo ariza bilan murojaat qilsa, o'sha javobgarning yashash joyi bo'yicha suddan keyinchalik agarda u
o'sha qarz oluvchi imzosini tan olmasa, suddan sudga oid xatshunoslik ekspertiza tayinlashni so'raladi. Sud ekspertiza tayinlaydi va o'z navbatida ekspertizaning xulosasiga tayangan holda tegishli qaror qabul qilinadi. Haqiqatdan bo'lishi mumkin qandaydir bir soxta tilxatni taqdim etayotgan bo'lishi mumkin, qarz beruvchi ham yolg'on fikr bildirayotgan bo'lishi mumkin. Yo'q, yozayotganda boshqa yozuv bilan yozgan bo'lishi ham mumkin. Buni ekspertlarimiz meni o'ylashimcha aniqlab beradi. Ya'ni buni ekspertizaning o'zini mahoratiga bog'liq, ekspertlarning ular o'zi aniqlashtirish choralarini ko'rdi. Ekspertizagacha yetib kelgan odamga qarab buzoqning yugurgani somonxonagacha degan bir maqolni eslatkimiz keladi. Savol bermoqchiman xushnosimizga hamda deputatimizga bu narsani sessiyada ham ko'rish kerak. Xushnosimizga hozir mana shunday savolki, bizning mahallada uchastka nozimimizga kelishadi arizamda, mana shu qarzini olamaganlar to'g'risida. Bir narsa bor. Notariusdan borib, qarzni oformit qilib olishga hech kim bormaydi. U olganda ular pulini qaytaradi. Keyingisi kelib qarz so'rab qarz olganda hech qanday hujjat qilinmaydi. Oddiy qog'ozda qilingan hujjat yuridik kuchga ega emas. Keyin qarz muddati ko'rsatilmagan bo'lsa, boshqimagan bo'lsa, unga jinoiy ish ham qo'zg'ata olmaydi. Masalan, men sizdan qarz olib, siz menga qarzimni bermang deb yozgan tasdiq, men kiraman. Men oldim. Beraman. Topganimni beraman. Hech narsa qila olmaysiz. Endi bu ishga jinoiy ish ham yo'q. Praktikada ko'ramiz. Deputatimizga endi shu masalani ko'tarmoqchiman, sessiyada shu narsani ko'rsatish kerakki, hozir qarz olib, qarz berish juda ko'payib ketdi. Shuning uchun bunga strogiy jinoiy ish qo'zg'atish hamda beradigan jazoni ham qattiqroq qilib bir sessiyada ko'rish kerak. Ne deganda hozir ko'chada bir o'tirib qolsangiz, boshqa qilsangiz, qarz oldi, qarz bermadi, palonchi qarz, pistonchi qarz. Shu narsani biz to'xtatmasak, bundan buyog'i ketaveradi. Shu darajaga borib, shu masalani ko'tarish kerak, endi sessiyada ne deganda buyog'i uji ko'tarilmaydi. Adak u qarz oldim, beraman dedi, chiqib ketaveradi u. Unga hech qanday jinoyat ish ham qo'zg'atilmaydi. Bu praktikada bo'layotgan narsa. Mayli, hozir xo'p begona odam yoki ikkita do'st bir-biriga pul bir-biri bilan pul oldi-berdi qilganida o'sha tilxat yozar, boshqalar, lekin opa-singil, aka-ukalar bor, ular o'zaro oldi-berdi ko'p marta qilishadi. Ular o'rtasidagi mana shunaqangi qarz oldi-berdilarda qanday harakat qilish kerak? Nima qilish kerak? Yozib nima deysiz? Men nazarimda eng avvalo bu borada ishonch mustahkam bo'lish kerak. Agar siz kimgadir ishonsangiz, bemalol qarz bera olasiz. Uni mas'uliyati bo'lmasa, mas'uliyat bo'lmasa, ishonchni oqlamasa, u insonni albatta har bir ishni tanganing ikki tomoni bo'lgandek jazosi ham bor. Bugun eng men nazarimda eng ojiz odam qarz so'raydi. O'sha qarz holatiga tushib qolmaslik uchun muammoni oldindan yecha bilish kerak. Hammamizda ham muammo bor. Ro'zg'or tashvishlari ko'rinmas ip kabi hammamizni o'zini o'raniga uzab o'rab olgan. Demakki, o'sha tashvishlardan yengib chiqish uchun odamda mas'uliyat bo'lish kerak, iroda mustahkam bo'lish kerak, harakat qilish kerak, mehnat qilish kerak va hammamiz o'sha bosqichlardan o'tib boramiz. Mana shular bizni charxlaydi. Lekin ba'zan muhtojlik ham insonni o'sha qarz so'rashga. O'sha muhtojlikka tushib qolmaslik uchun harakat qilamizda. Kim muhtojlikka tushib qoladi? Dangasa odam tushib qoladi. Harakatsiz odam tushib qoladi. O'zini maqsadi uchun kurasha olmagan odam tushib qoladi bu holatga. Shu ma'noda men avval ishlagan joyimda o'sha fuqarolar murojaatlari bo'yicha faoliyat yuritganman va bizga murojaat bo'yicha kelganlarning oralarida o'sha opa-singillar onasini tili taqinchog'ini talashib kelgan ariza murojaatlar bo'lgan va yoki otasidan meros qolgan avtomashinani talashib kelganlar bor. Bular u otam menga qoldirgan meros yoki onam menga aytgan edi. Bu jigarbag'ir aka uka opa singillar o'rtasida kechayotgan holat. Bu achinarlikda biz qarz bo'yicha qanday misollaringiz bor? Chunki mana pul jigardan bo'lgan deyshadida. Albatta. Pul jigardan bo'lganligi sababli uncha-muncha jigarlarning orasini buzib yuboryapti hozir. Shu ma'noda jigarchilik eng oliy nuqtada insoniyatni o'sha oxiratgacha, qiyomatgacha bir-birini saqlaydigan, bir-birini suyanchi bo'la oladigan narsa bu albatta bir mehr oqibat, ezgulik, samimiyat tuyg'ularimiz bor va bu qarz borasida baribir jigarchilikda ehtiyot bu. Mezonda oliy nuqtani bilishimiz kerak. Siz o'zingiz o'sha jigarlaringiz bilan oldi-berdi qilganmisiz yoki qilasizmi? Albatta qilinadi, chunki oldi-berdi jigarchilikda o'rtasida meni nazarimda hayotiy xulosam
qarz oldi berdisi bo'lmasligi lozim. Chunki begonadan ko'ra jigarlar baribir yaqin. Bitta ota-ona vafot etayotganda aytadi oilani boshi farzandlariga, mendan keyin jigarlaringga adolatli bo'l, ularga mehr-oqibatli bo'l. Oilada hamma bir tekisda badavlat yoki qashshoq bo'lmaydi. Kimgadir qaysidir ma'noda iqtisodi kuchliroq, yuqoriroq bo'ladi, kimdir nochorroq bo'ladi. Shuning uchun ota-ona oilada adolatli bo'lsa, ma'naviyatda yuksak bo'lsa, tarbiyada odil bo'lsa, jigar bag'rlarda o'rtasida qarz bo'lmaydi. Demak, sizning gapingizdan bitta xulosa qilish mumkin. Agar oilada yaxshi tarbiya olgan bo'lsa, u oilada bunaqangi munosabatlarda buzg'unchilik bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Shunday oilalarni bilamiz. O'sha hech ikkilanmay jigar bag'riga farzandini bergan yoki singlisiga uy qurib bergan yoki ukasiga mashina sovg'a qilgan hamma narsa bu chunki jigarchilik bu. Opa singil jigarlarni o'rtasida men nazarimda qarz oldi berdisida nima deydi malomat yoki boshqaga yo'l qo'ymaslik lozim. Lekin bu hayot har qanday holat bo'lishi mumkin. Masalan, birinchi bo'lib og'aynlarimizdan qarz so'raymiz. Chunki begonadan ko'ra o'sha yaqindagi jigaring senga jon achiydi. Shunday holatda so'raymiz, ishimizni bitiramiz, vaqt o'tadi oradan. O'sha jigarimizga ham shu pulning keragi bo'lib qolar. Vaholanki shunday og'aynilar ham borki, o'sha siz aytgandek, yo'q, og'ayni o'rtasida qarz bo'lmaydi. Og'aynim-ku menga hadya qildi. Topganimda beraman degan holat ham bo'lishi mumkin, lekin aytishadi-ku o'sha qarz og'ayni begona deyishadi. Bunday holatga munosabatingiz qanday? Masalan, og'ayni deb o'sha pulni qaytarmaslik, menga berishi shart deya hisoblaydiganlar ham bor. Gap qarapa sizda ham fikrlar bor shunday. Ana shunday munosabatlar asosan o'sha og'aynilikni, opa-singillikni buzib qo'yadi. Albatta qarz so'raydi. Hayotda hech bo'lmasa bir marta bo'lsa ham, hamma qarz so'raydi, chunki shunchalik muhtoj bo'lib qoladi. Yoki pulingiz qolib ketgan bo'ladi. Bu ham bir ma'lum vaqtga so'rasangiz ham qarz hisoblanadi. Lekin mana shu qarz olayotgan inson albatta mas'uliyat bilan borishi kerak bo'ladi. Avvalambor qarz so'rash juda og'ir narsa. Kimidir eshigiga borib, eshigini taqillatib, menga shuncha pul berib tur deyish og'ir narsa. Lekin shunga majbur insonlar ham bor. Hozir mana shu mavzuni bekorga ko'tarmagansizlar. Do'konlarga kirsak ham qarzga narsa berilmaydi degan yozuv menga juda tegib ketyapti. Chunki bu shunchalik darajada qarz so'raydigan insonlar ko'payib ketyapti demak. Illatni bu illatga aylanayapti. Bir inson borib muhtojlikdan emas, shunchaki borib qarz so'rayapti. Siz oxirgi marta qachon qarz olgansiz? Mana bu yerda mas'uliyatlik, majburiyat, qarzga bo'lgan o'sha ishonch yo'qolib boradi. Yo'qora opa, siz o'zingiz qarz olganmisiz? Men o'zim ham qarz olganman. Qachon oxirgi marta va kimdan qarz olganman? Akalarimdan olganman. Qarzda lekin qaytarish muddati qanaqa bo'ladi? Tezda qaytarib berganman. Ular menga shart emas, keyinroq berarsiz opa yoki singlim deganlarida, yo'q, men qarzda tezda berishim kerak. Chunki shunga majbur bo'lib qolgan joiz bo'ladi-da. Lekin mana men jurnalistikada ko'p ishladim. Mana shu sohada iqtisodiy temani ko'proq yoritganimda mashhur amerikalik ishbilarmon qarzga pul bermang deb aytadi. Qarz qachon paydo bo'ladi? Qachonki boy insonlarni atrofida qarz so'raydiganlar ko'payadi deydi. Demakki, o'sha qarz so'rayotgan inson ham bir yaxshi oilani, bir badavlat oilani eshigiga boradi. Kambag'al insondan qarz so'ramaydi. Demak, bunga ham qarz berish bir dushmanlikka olib keladi. Iloji bo'lsa, qarz so'ramaslikka harakat qilish kerak. Uyda o'zini byudjeti bo'lish kerak. Ozgina-ozginadan pul tashlab borish kerak. Ana shunda qarz so'ramaslikka siz o'zingiz qarz berib qanchalik ola olgansiz? Yo bu hayotda qarz bermayman, bo'ldi endi yetadi, oxiri tuhmatlarga qoldim degan bir men qarz berdim endi mana shu ish jarayonida hamkasblardan yoki bir tanishlardan so'rashdi, lekin vaqtida qaytarib berishmadi. Aytganlaridek qo'ling bilan berasan, oyog'ing bilan yugurasan deyishdi. Yugurdingizmi shunda? O'sha maqol meni miyamga o'rnashib qoldi va to'g'ri aytishgan ekan dedi. Shu borada men shu qarorga keldimki, qarz ham so'ramayman, qarz ham bermayman degan.
Yaxshi. Bilmayman deganingizni bir xillar shunday kelib turib oladi. Bilishga majbur bo'lib qolasiz, o'zi bilganingizni bilmay ham qolasiz-da. O'z ishining ustalari bor demoqchisiz. Shu tomonlari ham bormi? Balki o'sha biz eshitganmiz, har bitta insonga, har bitta shaxsga o'zini rizqiga yetadigan darajada rizq beriladi-da, uni qorni to'yadigan ehtiyojlariga yarasha rizq beriladi. O'sha rizqni isrofgarchilik bilan, juda tezlik bilan sarflab yuborgan insonlar betartiblik bilan. Betartiblik bilan ertaga qarz olishga majbur bo'lib qoladi. Nima deysiz, opa? Rahmat. Fikrlaringiz qanaqa? Mavzu bugungi kunning mavzusi ayni odamlar orasida ko'plab uchrab turadigan holatlar. Bundan aziyat chekkanlar ham ancha-muncha bor. Shoyat shu bugungi ko'rsatuvdan ayrim qarz olgan odamlarni shu o'ziga kelib insof fikrsa deng. Insof qilib, qarz vaqti qutulish kerak ekan degan fikrga kelsa. Mashoyiqlardan so'ragan ekanlar. Eng shirin narsa nima desa, eng shirin narsa farzand degan ekanlar. Eng achchiq noxush narsa nima desa, eng achchiq noxush narsa bu qarz degan ekanlar. Haqiqatan ham qarzi eng achchiq noxush esiga kelganda odamni bezovta qiladigan narsa. Bezovta qilganlarni bezovta qiladi. Luqmoni hakim hamisha farzandiga nasihat qilaverar ekanda bir odam so'rabdi. Nimaga hadi farzandingizga nasihat qilaverasiz desa, farzandimga qancha o'rgatsam shuncha kam. Agar biz bir daraxtni parvarish qiladigan bo'lsak, avvalo suvini, o'g'itini beramiz, atrofidagi chiqayotgan begona o'tlardan tozalab, keraksiz shoxlarni qirqib-qirqib tashlaymiz-da, o'shanda maqsadga muvofiq hosil bo'ladi. Farzandim shunaqa. Farzandimga o'rgatyapman. Odamlarga yaxshilik qilu, qilgan yaxshiligingni minnat qilma, eslab yurma. Lekin senga birov yaxshilik qilsa, sen buni bir umr eslagin degan ekan. Shundan kelib chiqib, Luqmon hakim juda saxiy bo'lib, juda ko'p odamlar undan qarz so'rab kelar ekan. Bir kuni bir inson qarz so'rab kelibdi-da, aytibdiki, "Meni butun xonimonimdan ajraldim, mol-mulkimdan ajrab qoldim. Qo'limda bir tuzuqroq kasb hunarim ham yo'q." Mana shunaqa bir o'zini dardini aytib shikoyat qilib kelib qarz so'rabdi. Luqmon hakim ham mayli juda ham muhtoj bo'lib qolgan paytda zarur paytda yordam berishim meni nima burchim deb kirib ketibdi, pulni olib chiqib o'sha odamga beribdi. U odam xursand bo'lib ketibdi. Buni kuzatib turgan o'g'li, "Ey ota, nima qildingiz? Hech qanday xat hujjatsiz berib yuborasizmi? U keyin buni qaytaradimi, yo'qmi?" desa, "Ey o'g'lim, yaxshilik unutilmaydi. Qancha yillar o'tsa ham o'shani dilida turadi. U bir kun qaytaradi, bir kun o'ziga, lekin sen buni ko'nglingda saqlab yurmagin. Xudo xolisa qaytaradi" degan ekan. Shundan kelib chiqib, qarz masalasida juda bunaqa rivoyatlar ko'p, lekin bugungi kunda ko'z oldimizda bo'layotgan voqea hodisalar barchamiz ba'zan mana sinim etganlardek o'zini vijdoniga havolada endi. Barchamizni qanaqadir notinch holatga keltiradigan. Endi bundoq qarasangiz, o'zi qarz berma degan so'z bor, lekin bundoq qarasangiz, qarz berish kerak. Muhtoj odamga zarur bo'lib, mana bitta odam masalan boshiga ish tushdi, unga shifoxonada yotibdi yoki davolanish kerak boshqa. Shunaqa holatda zarur bo'lib qolsa berish kerak. Bor odam berib turish kerak. Bor o'ziga to'q bo'lgan. To'q odam muhtoj odamga yordam berib turadi. Lekin shunday insonlar ham bor, aynan shuni kasb qilganlar bor. Buni bir firibgarlar deymizmi? Albatta. O'sha qarzni olayotganda jon jahdi bilan so'rab oladi-yu, u qarzni o'zining ehtiyojlariga mazza qilib ishlatadi. Qaytarishga kelganda hali ham topa olmadim, ish qilib 100 ta bahonalari tayyor bo'ladi. Marhamat, fikrlar bor bizda o'sha chaqib oladigan joylaridan. Chaqib oladigan joylari bizani bir dugonamiz bo'lardi. Endi bu narsa bir xillaga kasb ekanda. Maktab paytida davrda boshlangan shu narsa shu dugonamda. Un narsasini olardi, bu narsasini olardi, bugun kiyardi, ertaga sotardi. Hozir dugonangizning munosabatingiz qanday? Ko'rib turgan bo'lsangiz. Ko'rmayman, mayli. Bor edi deb. Haqiqatda har doim gapirasiz. Endi ikkinchi dugonammi?
turmush o'rtog'i qazo qildi. Bitta farzandi bilan qolib ketgan edi. Keyin shu dugonam bu dugonam bir-birini ko'rib qolishibdi-da. Keyin ikki xonali dom olib bergan onasi, "Men senga shu ikki xonali domini uch xona qilib beraman." deb domini sottiribdi-da, pulini olibdi. Shu bilan tegi-tugi yo'q. Tegi-tugi yo'q. Endi hali bechora beva ona uyini sotdi. Yana 96 ga kirgan ona borlar. Uylarini sotib shunga pul ajratdilar. Endi mana jigarlarning oqibati uka aytganki, menga berib turing, men keyin sizga qaytaraman bir yilda deb o'sha pulni olgan. De endi o'sha 3 xona domda bu dugonam ham yashadi billa. 5 yil o'tdi, 6 yil o'tdi, 7 yil o'tdi, endi hali bolalari o'ylanadigan bo'lib chiqishtirmaslikka tushdim buni. Chiqib ketgin deb haydashga tushdi buni. Mani pulimni bergin, men uy olaman desa qanaqa pul senga deb. Xullas kalam ona o'rtaga tushgan, janjal to'polon bo'lgan. 10 yil deganda bir xona, bir kottejmi, bir nima olib berdi. Umumasi o'sha kelin, ukasining xotini o'qituvchi, biladi hamma narsani. Pul olardi, olib o'sha uyini 3ta 3 xona qilib olishgan. Pul berarga kelganda bechorani ko'chaga chiqarib qo'yishdi. Oxiri iniki ona bechora 96 ga kirgan ona o'rtaga turib, haligini yana iniki bir xona dom olib berishga majbur qildi bolalarni. Endi qarang, bordi keldi yo'q. Balki shunaqa o'zi nima deymiz? Insonni har bir holatda o'zini irodasi, mustahkamligi, o'zini himoya vositasi bo'lish kerak. Ba'zi shunaqa insonlar borki, aldanib qolishga moyil bo'ladiganlar, ko'ngli bo'shlar, endi o'shandan foydalanadi-da. Qarang, endi haligidan foydalanishadi. Uyda o'tirsak, lo'li kirib kelsa, bizani gipnoz qilib olib ketgandi, o'sha firibgarlar gipnoz qilib olib qo'yadi sizni pulingizni. Bu holatki insonni o'zi aybdor bo'ladi. Bekorga aytmadik, buni kasb qilib olganlar. Endi qarang, o'zi aybdorsiz, lekin siz bilmagan holda. Siz bilmagan holda berib qo'yasiz uni. Unga shunaqa ishonib kirib borasizki, sizga shunaqa kirgazib boradi ichingizgaki, xo'p deganingiz bilmay qolasiz. Bu bo'shligingizdan, sizning ko'ngilchayligingizdan, hammaga ishonuvchanligingizdan. Og'zi kuygan odam qatuvni puflab ichadi. Masalan, men birovga bir yil berganman. Bersam, u bermay magazinchi bo'lgan shu magazinga u payda defitsit bo'lardi narsalarda. Farda pa shu pul berib tursangiz, men bitta narsam olaman desa, mayli debman. Undan men mol olardim, sotardim. Yo'q shu pul endi-da. Bo'lib olgandan keyin tavba qilganman. Birovdan hech qachon qarz olmaganman, Allohga shukr. Haqiqat aytganda uyda hamma narsa saramjon sarishtalikdan. Hammasi hali joy-joyiga qo'ysangiz, hamma narsadan chiqasiz. Vaqt kesibdi joyga borib, bolamga zarur bo'lganda ham qaytib kelgan kunim bo'lgan. Og'zimni juplab eta olmaganman. Chunki bermasa-chi shu odam. Bera olmasa. Berganni 100, bermaganni 200 qora dedi. Avvalo Alloh Xudoy hech kim qarz so'ramasin. Hozir buni bilib kasb qilib olganlar ertaga shu farzandiga yediradimi? Bu farzandidan nima ko'radi? Nima ko'radi? Qani bularning endi avlodi? Ertaga bola unga yaxshilik qaytaradimi? Rohat ko'radimi qaraganda? Biz ozgina sal dinni tushunishimiz kerak, Allohni bilishimiz kerak, qo'rqishimiz kerak bu narsadan. Birovning haqqidan. Birovning haqqidan qo'rqsak, biz bu kunlarga kelmas edik. Biz qo'rqmay qo'ydik. Bugun yeganimiz g'animat. O'sha bor narsani bolangizga yetirasiz-ku. Yedirgan bolangiz sizga ertaga nima qaytarib beradi? Nima qaytarib o'shalarni o'ylashimiz kerak biz hozir. Bugungi kunni emas, ertangi kunni o'ylab biz muomala qilishimiz kerak hammaga. U qarz berdi, qarz oldi, bir xilda to'g'ri muhtoj. Ber qarz. Muhtojga ber. Ber. Ana qozoni qaynamaganga ber. Ihson qilib bersanga Alloh u yerdan 100 marta oshig'ini beradi. Bor shunaqa qozoni qaynamagan, bir kunda qozoniga go'sht suzmagan, oylab go'sht olmagan, yemagan odamlar bor. Ana o'shalarga bersin. Yo'q, unaqalarga berishmaydi. Boyga beradi, ketdan yuradi. Ber o'sha ihson qil. Ihsoni ham joyi bor hammasini beradi. Men qo'shimchasi bo'ladi shunga. Misol aytmoqchiman, ikki do'st bo'ladi, bittasi mashina olish uchun ikkinchi do'stidan qarz so'raydi. Va qarz oladi, mashina oladi, mashinasi bilan yurib qarzni qaytarishib payti kelganda shu qarz qaytarmaydi. Oradan ma'lum vaqt o'tadi, u o'sha qarz bergan odamning farzandi, bu bo'lgan voqea hayotimizda. Farzandi kasal bo'lib Hindistonga operatsiyaga borishga to'g'ri kelib qoldi va albatta qarzini so'rab bordi, oshna bermadi.
Bir olmayman şaroitim yo'q. Tushun, xohlasang shu, xohlamasang boshqa. Shu bilan nima bo'ldi? U Hindistonga bordi, yaxshi odamlarning ko'magida imkon qo'l qildi, farzandini hayotga qaytardi va avval 40 yilda qaytsa, hozir 40 kunda qaytyapti. O'sha qarzga olingan mashinada oilasi bilan o'sha bo'stonlikka sayohatga chiqib ketayotganda jarlikka qulab, turmush o'rtog'i, bitta farzandi vafot etdi, keyin yana bitta farzandi nogiron bo'ldi. Mana bu oxiratga qolmadi, bu dunyoda o'zida cevabını aldı. Şunun için karzda, karzda malumatıdan odam ihtiyat buluş gerek. İhtiyat buluş gerek. Aha, Daniel Eke. Hazır, şu kursat uykuyla kendimi işte koyan bir tanışım kongura kılıp, bilip kaldı de. Bitti vakanı gapir bir ilacı bu sattı. Bir mahallemizde bir adam var. Cüde bir, İbrat bulsun kol geldi. İbrat bulsun dedi. Cüde bir tanıklı meşhur adamlar dedi. Kupçeli tanıydı onlarını. Hama korgen, hama bilgen adam dedi. Kaskı bakan. Şu qarz berishi deydi. Mayli, kimdir ehtiyojini qondirar. U agarda to'g'ri ishlaydigan bo'lsa-da, u agar 20 millionmi 30 million beradigan bo'lsa qarzini deydi. O'sha yozuvsiz-da bu narsa meni bilishimcha ko'pincha. Yozuvli bo'lgan bo'lsa bu hunarni qila olmasdi. 20 million olgan bo'lsa, da'vo qilishni boshlaganda 30 million, 40 million berganman deb da'vo qiladi deydi. Yoki 50 million bergan bo'lsa, 80 million, 100 million berganman, qaytarmayapti deb sudlashgacha olib boradi. Har qanaqa hunarni qilib kelgan, juda ko'p yil bu ishni qilgan deydi. Shu taniqli mashhur odammi deydi. Qarz berib ortidan manfaat ko'radiganlar ham manfaat bo'lganda ham 2-3 barobar qilib qaytarib olish yoki shuni orqasidan foizini olish bu doimiy janjal bilan tugagan odam deydi. Chunki mashhurda u so'zini o'tkazadi, kerak joyda yutib ketadigan joylar bo'lgan ekan, lekin farzandi juda bir ayanchli ahvolda avtohalokatga uchradi. Ko'pchilik bildi, u odam chiqib ko'p joylarda yig'laganlarni ham ko'rganmiz deydi. Mani o'zim jabr deydi man deydi. Uni eshitganlarim emas, mani o'zimni ham boshimga tushgan bir holat. Mana mana shu narsani gapirib bering iloji bo'lsa deb, mana hozir studiya kirishini oldin telefonda shunaqa gap yetib qoldi. Aytmoqchi bo'lganim, haqiqatan xolamiz to'g'ri aytdilar. So'raganini 100 qora, bermagan 200 deb ham beriladi. Mayli, buni kasb qilsin. Chunki bu qarz degan narsa faqatgina shunchaki jismoniy shaxsdan jismoniy shaxsga olish emas. Masalan, qarz degani kreditlarni biz hozir qarz deb bilamiz. Chunki davlatning o'zi ham ma'lum bir foiz bilan shu markaziy bankga qayta moliyalash stavkasidan kelib chiqqan holda tijorat banklari qarz beradi. Buni ham qaysidir garov evaziga ma'lum bir foizda o'zi xohlaydigan bo'lsa oladi. Hech kim borib mendan shu qarzni olgin, shu kreditni olgin deb majburlashi yo'q. Shu narsalar davlat tomonidan qonuniy qilib yo'lga qo'yilgan ekanki, bugun aholimizning ehtiyojlari qondirilyapti. Lekin o'sha kreditni qarz deya yelkasiga olmayotgan insonlarimiz hozir ko'pchilikni tashkil etadi. Albatta, uni kimdir o'rtaga garov qo'yiladi yoki qaysidir bir mol-mulk o'rtaga garovga qo'yiladi, bu narsani davlat o'zi tegishli tartibda undirib oladi. Majburiy ijro byurosi bor. Kafil turganlar ko'pchiligi o'sha balki huquqiy bilimsizligidandir, boshqadandir. 10-15 odamga kafil bo'lganlar bordi. Davlat ishida ishlaydi. Yuring deydi, kredit olmoqchiman, kafil bo'lib bering, siz davlat ishida ishlaysiz. Hammaga kafil bo'lgan, hozir o'rtada turibdi, chuchishga. O'zi ololmaydi. O'zi ololmaydi. O'zi kimgadir uy olishga qaysi bir yillar, bir 15-20 yilga beriladi-ku uylar masalan, kreditga. Lekin olib qo'yganman dedi. Kuni kecha bittasi tasodifan shu gapni gapirib qoldi ishxonamizda. Oxir dedi, to'polonqib borganman. 6-7 yil o'tib ketdi. Men ham to'y boshlayman. Yetmaganimga remontimga ham kredit olaman dedim. Mayda kredit masalan 15-20 million olaman desam, siz falonchiga kafil bo'lgan ekansiz uyiga. Oxiri bordim dedi. Siz menga hech kim emassiz. U tanishiga bergan, tanishkin sotib olgan bu uyni. Bir bergan 3-chi shaxsga-da. Lekin meni nomimda turibdi shu uy dedi. Oxiri chaqirdim o'rtaga turgan shu mendan birinchi bu uyni kreditiga olgan odamni chaqirdim. Xo'p, seni bitta joyda ishlaymiz, oldim, senga berdim shu pullar deydi. Bo'ynimga oldim qarzingni. Lekin u sen sotib olding-ku, g'irt begina menga. Keyin bordik, ana o'tkazamiz, mana o'tkazamiz bir hikmat aytgan ekan, oxirgi masalani qo'yibdi. Uy mani nomimda. Siz bergan pullarni qaytarib beramiz, uyni sotib olamiz degandan keyin o'sha odam uyini nomiga oldi, men qutuldim bo'ynimdagi qarzdan-da, o'zim 2 marta, 3 marta davlatdan kredit olib, kerak zarur paytda vaqtida qaytarib ishimni qilib yuribman deydi. O'rtaga turib o'zining ehtiyoji uchun kredit olmayotganlar bor. Yosh kattalarimiz bir ayol shu hech nima o'zi bilmagan holatda kafil bo'lgan. Bir yosh bola o'rtada turib 18 yoshli kelay mana shunaqa shuncha miqdorda katta miqdorda pulni bankdan olishgan. Bu ayol kafil bo'lgan o'rtada turib, keyin anal oqibat vaqtida pul to'lanmagan ekan. Bu ayolga kelyapti, sen nima edi, sen ham kafil bo'lgansan, qara bu desa, hech nima bilmaydi o'zi. Nahotki odamlar shunchalik nima deydi, tushunmagan holatda bu unda bir o'yinchoq emas, oddiy narsa emas, o'rtada pul turibdi. Bekorga hujjatlashtirilmaydi o'sha. Asosiy qarz oluvchi buni qaytarmasa, kafildan undiriladi bu holat. O'sha keyin yaxshi ham
bitta oila a'zolaridan bittasi sal hammasini narsani yengillashtirib o'zini bo'yniga olib qarzni qutilib undan keyin endi xullas kuni kecha televizorda bitta holat ko'rsatildi. Juda ajoyib. Xuddi shunaqa ibrat bo'lish kerak-da. Katta bir kichik korxonalar qarz oladi, bankdan pul olishadi, vaqtida to'lamaydi. Endi shuni vaqtida to'lmagandan keyin sud orqali hukm chiqarib bor mol mulkini musodara qilindi. Aksionga qo'yib sotilyapti. O'sha holatni ko'rsatyapti. Juda yaxshi-da, chunki olgandan keyin hamma narsani yemoqni qismog'i bor deydi-ku, yemoqni ichmog'i bor. Xuddi shunga o'xshab, olgan narsani qaytarishi, o'z vaqtida qaytarishi bu hamma tomonlama, ham diniy nuqtai nazardan, ham qonun nuqtai nazardan o'z vaqtida qaytarishi avval o'ylash kerak shuni. Qaytarishi. Ana shunaqa holatlar hayotimizda ko'plab uchrab turibdi. Rahmat. Mana yosh kattalar orasida bu narsadan kuyganlar, qarz oldi berishdan kuyganlar bordi, lekin yoshlar balki hali qarz berishga va qarz olishga balki tayyordir. Balki allaqachon kuyganlari ham bordir. Kumush bibi, sizda qanday xulosalar? Shunda bir qiz o'qish davrida haqiqiy do'st haqida bir fikrlarni yozish kerak bo'lganini, shunday fikrlarni yozgandi. Haqiqiy do'st men uchun belgilardan biri. Masalan, bozorda ketyapman, nimadir menga yoqib qoldi, kofta yoki birorta ko'ylak, ana o'shanda ozgina pulim yetmay qoldi shunga. Shunda telefon qilib, o'rtoq, mana shuni olib kelib berim, ozgina pulim yetmay qoldi deganimda, yetib keladigan o'rtoq men uchun haqiqiy o'rtoq degan fikrni bildirdim. Lekin o'rtog'ini puli bo'lmay qolsa, endi u masalan uyida bo'lsa yo boshqa bo'lsa demoqchiman-da. Keyin shu o'rtoq shu gaplarni yozgan qiz aslida men dugonam edi va mana shu vaqt tugagandan keyin uni oldiga bordim-da. Agar shunaqa vaziyatga tushgan edi, men bormagan bo'lardim. Agar senga shu ishni qilgan bo'lganimda, senga do'stlik emas, men senga dushmanlik qilgan bo'lardim. Masalan, yoningda o'sha yetarli mablag'ing nafsingni qondirish uchun yetmayaptimi? Uni agar men agar shuni ishni qilsam, seni o'sha yomonlikka chorlaganman, ya'ni shu narsaga o'rgatib qo'ygan bo'lardim deb aytganman. Va yoshlar o'rtasida aslida qarz berish, olish juda ham kuchli. Hatto bu demoqchimanki, katta-katta miqdorlar emas. Mayda-mayda miqdorlar, 5 ming so'm, 10 ming so'm. Bularda hattoki qarz deb sanamaydiganlar ham bor. Hattoki buni qarz deb sanamaydiganlar bor. Chunki bizda do'konimiz-ku, o'rtoqimiz-ku, hattoki yigitlar. Keyin men to'lab boraman. Albatta, yigitlar orasida hattoki bir birorta yigitni masalan ustidan kulish maqsadida ham tinmay qarz so'rab, uni pullarini o'z maqsadlariga ishlatadiganlar ham bor. Bu ham bir illatga aylanib qolyapti. Va yana bir narsani aytmoqchimanki, qarz so'rayotganga oson emas, lekin qarz so'ralayotgan odamga ham oson emas. Agar masalan, sizni yoningizda shunchalar bir nochorlikdan, noilojlikdan yoningizga kelib qarz so'rashga keldimi, sizni shu odamga yordam berishga imkoningiz yo'qmi? Unga javob qaytarishni o'zi qanchalar katta mas'uliyat va qanchalar katta nima deydi, kuch kerak buning uchun. Shuning uchun aytmoqchiman, agar qarz so'rayotgan inson bo'lsangiz, agar uni o'sha odamni nochor, noiloj, qarz uchun so'rash uchun keldim degan gapiga xop deb qo'yib, agar imkoningiz bo'lsa bering va uni qarz sifatida emas, yordam sifatida bering degan bo'lardim. Chunki bilasiz, ular ertaga baribir qaytara olishmaydi yoki qiynalishadi buning uchun. Shuning uchun imkon bo'lsagina berish kerak deb hisoblayman. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlardagi guruhlardan birida o'sha qarz oldi berdi to'g'risida bir kichkina post joylashtirildi va undagi izohlardan birida shunday bir so'z keltirilgan edi. Hozirgi kundagi o'sha ertaga beraman deya olinadigan qarzlar va bir nechta erta o'tib ketsa deb qaytarilmaydigan qarzlar haqida. Qaysi erta haqida? Ertaga beraman pandemiyasi sifatida qarashdi va unga vaksina berish kerakligi haqida gapirishdi. Qanday vaksina bo'lishi mumkin? Bu qanday vaksina bo'lishi mumkin? Bu albatta vijdon, bu albatta insof, bu albatta o'sha mas'uliyat. Aha, menga bo'ldim uzr. Mana shu yerda ikkita fikrdan xulosa qilib, ular fikrlarini yakunlamoqchi edim. E'tibor berib qarasak, demak, qarz yosh tanlamas ekan. Oldimga kelgan mijozlarim ichida bir turmushga chiqmagan qiz kelib, yigitni tashab ketganligi, u bilan 2 yil davomida gaplashib, ya'ni orada janjallar bo'lib turgani, yana u bilan yarashib, yana gaplashib yurgani va u yigiti bu qizdan tinimsiz qarz so'raganini ma'lum qildi.
Ya'ni bu narsa yigitlar orasida ham, demak, o'sha pul uchun qizlar bilan gaplashish odat tusiga aylanib, firibgarlik bu ham qizning ishonchiga kirib va qizdan foydalanib, vaqt soati kelganda esa xayrlashib tashab ketishadi. Demak, har bir insonning o'ziga yarasha qobiliyati bo'ladi. Kattami, kichikmi, agar ahamiyat bersak, aynan shu odamni yo'q hislat bizda bo'lishi mumkin yoki sizda yo'q hislat aynan shu odamda bo'lishi mumkin. Shunaqa insonlarga beriladiki, boy gipnoz deb aytdilar. Psixologiyada NLP yo'nalishi bor, ya'ni o'sha insonga o'z fikringizni o'tkazish va u insonni boshqarish. Bu sohada bu o'zi bitta kurs hisoblanadi. Uni o'zlashtirib o'rganish uchun psixolog, ya'ni psixolog ham o'sha odamga ta'sir o'tkazish kerak-ku. Lekin ba'zi insonlarga tug'ma beriladi. Ya'ni bu qobiliyati bo'ladi. O'sha inson ishonchiga kira oladi yoki bo'lmasam, o'sha insonni boshqara oladi. Demak, u inson shu qobiliyatini biladi. Qayerlardadir bu qobiliyat unga naf keltirganini bilib, uni o'ziga kasb qilib oladi. Ya'ni o'sha qobiliyatlaridan kelib chiqqan holda u ko'plab odamlarning ishonchiga kiradi va aldov yo'li bilan olib ketadi. Agar yana bir qo'shimcha, yana bir mijozim kelganida to'y masalasi bo'yicha, hozirgi kunda shu chiroyli to'y o'tkazaman, dabdabali to'y o'tkazaman deb katta qarzlar qarindoshlardan olganligi, keyin kelin taraf buni bilib qolib kuyov taraf bilib qolib, kelinning qarzlari borligi, ota-onasi qiynalayotganligi, bu mojaro tugamayotganligi. Demak, bunaqa holatlar yoshlarning o'rtasida ham, kattalarning o'rtasida ham bor. To'yonalar ayniqsa, kimgadir to'yona beriladi. To'yona qilib beriladi-yu, qarz sifatida kutishadi. Shunday holatlar ham bor. Qarz sifatida kutishadi, ha. Agar u insonga siz haqiqatan ham o'sha to'y qilayotganda xursand bo'lsangiz, hadya sifatida berishingiz mumkin. U inson ham qachondir o'zi xohlasagina hadya sifatida qaytaradi. Ba'zilar bloknot tutib qo'yishadi, o'sha summagacha yozib qo'yishadi. Dollar, mana shuncha dollar, mana shuncha. Balki muhtoj bo'lmagandir. Nima sababdan berganini hatto shunchaki hadya sifatida qabul qilgan. Lekin o'sha narsani kutishadi. Demak, u qarz deb berilgan hisoblanadi. Xulosa o'rinda albatta, biz bugun dasturimizga imkon qadar yechim izlashga harakat qilamiz. Nima maslahat berasiz o'sha qarz olib, qarz berib ola olmayotganlarga yoki olib bera olmayotganlarga? Yoshi katta odamdan gaplashib o'tirganimda gapdan gap chiqdi. Meni ham ko'chada qarzim ko'p, beradiganlar juda ko'p. Bittasi mana o'sha 6 yil bo'ldi haligacha beradi. O'ziga to'q. Ana beradi, mana beradi, bir marta duo qilaman har kuni. Xalq qoldi dedim. Sen dedim erkak kishi emassan. Qo'poroq qilsa bo'lsa ham lozim kiyib olgan deb oldim. Shundan yurtda bez bo'lib. Bir yosh kattadim aytdiki, ukam dedi. Odamzodga undan ko'ra bir marta yomon ko'ringan pulim yo'l bermagan dedi. Uyiga qarz berib 10 marta borgandan ko'ra dedi. Siz shu xulosaga kelgansiz. Endi hozir mana shu xulosaga keldimki, undan ko'ra yo'q deyish kerak tamom. Lekin baribir shu xulosaga kelganimda ham shunday qila olmayapman. Keladi, berib turing, cho'nchigingni o'tib bermasang u ham bo'lmaydi. Erta beraman, indin beraman, oladi shu badal shundan yo'q bo'ladi. Sahiyligingiz. Endi hammaga o'ziga insof bersin. Boshqa hech narsa deyolmaymiz. Mana hozir aytgandek, o'tdi u bo'ldi, butta bu bo'ldi. Harom luqma degan narsa bor. Mana shu narsa ko'payib ketdi. Hozir aytamiz. Biz aytamiz, bolalar o'zgarib ketdi, yoshlar qaramay qo'ydi, ota-onasiga qaramaydi, ishlab pul olib kelmaydi, oylik olib kelmaydi deb. Sababiki harom luqma ko'payib ketdi. Qarz olib shu luqmani beramiz. Qo'polroq qilib aytganda, aytdan pora olib ham shu luqmani beramiz. Allohim menga jazo berganda, voy Allohim, men senga nima gunoh qildim deb unga ham o'tiramiz. O'shancha aybni ko'chadanmiz, Allohdanmiz, aybni o'zimizdan qilaverdik. Rahmat. Marhamat xulosalar. So'rovda shuni men aytmoqchimanki, 70 dan yoshi oshgan onam har gal pensiya nafaqa puli kelishi bilan gaz, svet, suv hamma to'lovlarni to'lab qo'yadi. Bu odatga aylangan va ukalarimga doim o'qitiradi. Mendan keyin shuni davom ettiringlar. Chunki suvni ichyapti bolalar. Chiroqni yorug'da o'tiribmiz, gazdan foydalanyapmiz. Demak, buni albatta bu qarz bizga. Buni javobi bor, mas'uliyati bor. Bolam shuni tarbiyani oilada o'rgatgan. Ukalarim mana shu mas'uliyatni bo'yniga olgan. Demakki, buni ota-onalar oilada farzandlariga o'qitirish kerak. Demakki,
qarz degan tushunchani ham singdirish kerak, ruhiyatiga singdirish kerak. O'sha har bir narsani qarzi borligini, mas'uliyatni ham qarzi borligini, ishonchni qarzi borligini va yashayotgan har bir kunimizni g'animatligini, bu bizga qarzga berilganligini, ertaga oxiratda albatta har bitta qarz uchun qarzligi javobi borligini bilishimiz kerak, anglashimiz kerak deb o'ylayman. Rahmat. Rahmat gapirib. Umidaxon, yaqinda bir narsaga duch keldim. Kollej o'qituvchisini bloknotini ko'rib hayron qoldim. Talabalarga ham ko'pchiligiga qarz berib turgan. Butun bloknot to'lgan. Abula qaytarganman desam, ba'zilari imkoni yetgani qaytargan, qolgani qaytara olmagan deydi. Yozib qo'yganlarga qaraganda ular barchasini qarz hisoblaganlar. Onam rahmatli bitta qo'shnimiz bo'lardi, har doim qarz so'rab kelardi. Doim shunga berardi. Men aytardim, nimaga ularga beryapsiz desam, u ishonchli ayol. Albatta pulini qo'liga pul tushishi bilan qaytarib beradi derdi. Demak, bugun kim qarzdor bo'lsa, o'zini mas'uliyatini yana his qilishi kerak deb o'ylaymiz. Rahmat fikrlar uchun. Rahim opa, qisqacha vaqtimiz kam qolganligini yodga olib. Kimga qarz berishni bilish kerak-da. Men ham qarz berib turaman, ko'p odamlar menga kelishadi, haqiqatan ham olib kelishadi o'z vaqtida. Yoki 3-4 kun kechikib bo'lsa ham olib kelar, lekin baribir ham odam vijdoniga havolada. Bu qarz bir umr nargi dunyoga ham ketadi bo'ynida. Qarz deb olgandan keyin bu oxiratda azobini o'zi biladi. Albatta. Rahmat. Dinimizda 3 narsani tezroq bajarish tavsiya etilgan: qarzni uzish, imkoni boricha tezroq, qizni uzatish va albatta mayitni ko'mish deyiladi. Albatta biz buni aytmoqchimizki, nima uchun? Mabodo qarz bergan bo'lsangiz, imkon qadar shuni qiyomatga qolishiga o'zingiz sababchi bo'lmang, vaqtda so'rab turing o'sha qarz olgan insondan. Agar qarz olgan bo'lsangiz, buni qarzligini unutmang. Buni qaytarish sharti qiyomatgacha. Mashhur shoirimizning bir o'zidan da mashhur bir misralari bor. Hargiz iltimosga kuning qolmasin deydi. Qarz, o'sha qarz so'rashga muhtoj qilmasin sizni. Umidaxon. 5 million qarz o'tsin. Shuncha gaplar qayerda qoldi? Tez qaytaraman. Albatta ertaga qaytaraman deb turibsiz. Bu erta tezroq kelsin. Biz albatta hazil tariqasida buni sizga taqdim etdik. Muhimi, siz hayotingizda mana shunday og'ir oqibatlarga olib keladigan holatlarga yo'l qo'ymang. Salomat bo'ling, gap chiqdi, ko'rishguncha. O'ylab ko'raman.